Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan hovli joyimiz Urganch shahrimizda Shashar kafesining yonida ikki qavatli garajına ega bo'lgan, под ключ holatda 150 kvadrat metr bo'lgan hovli joyimiz bilan tanishib o'tamiz. Balkondan ega балясина qo'yilgan, fasadlari трафарет ham qilinganlar. Ham олифа ham qilingan sizlar. Gaz, свет, suv, счётчик lar ham qilingan. Garajini ham ega, ya'ni aldayiz teshikka bo'lgan, ступенька qilingan. Tayyor xonadan to'g'ri kirib yashaydigan. Hurmatli obunachilar, hovli joyimizda variantlar ham bor. Neki variantlar bo'lsa, hammasi ba'zilar kelib, mulk egasi bilan savdolashaverasizlar. Наличие puli bo'ladimi? Azizlar, ozgina durara bo'ladimi? Kelib gaplashib olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Barter ham qilinadi. Mashina, дом lari hamma barter bor. Birinchi chetdan boshlab beramiz, azizlar. Bu yer garaj qismi. Arqayin bir mashina sig'adi. Размер i 3,26 размер da tushgan. Подушка, fundamentlar ham yana baland etib qo'yilgan, ko'rib turgansiz. Bu yer garajning ustidan plita bilan bosilgan. Birinchi etajdan usti plita, eng yuqorisi og'och bilan bosilgan. Oyoqlar steshka qilingan. Azizlar, chiroyli qilib qo'yibdilar. Bu yerlar ham mashina chiqib tushganda ham qiynalmaslik uchun kengaytganlar, ko'rib turgansiz. Fasadlar трафарет lar qilingan. Tayyor xonadan to'g'ri kirib yashaydi. Bismillah deb boshimiz eshik qismi bilan tanishib. Bismillah deb hovlimizdan kirib keldik eshik qismidan. Azizlar, kirgandan shuni dalon kutib olamiz. Katta dalon. Bir plan hovli joylardan yo'q buning dalonlar, bilsangizlar, azizlar. Ya'ni eni 4 metr, uzunasi 12 metr размер da tushgan. Devorlar полный обои, моющий обои lardan ishlatganlar, ramkali qilib, евро стиль da remont qilib qo'yibdilar. Oltin цвет ramkalar ham tashalgan. Lyustralar osilgan, o'rtalari натяжной потолок lar, chetlari gipsokardon bilan qoplanib, galogenlar ham o'rnatilgan. O'ng tarafimizda ikki yerda radiatorlar o'rnatganlar, qo'rg'onlarni ko'p qilib, dalonimiz yaxshi qizishi uchun, azizlar. Eshiklarni to'xtalib o'tsak, eshiklarimiz MDF eshiklardan. Zalimizga yarma belgilar birla eshiklardan qo'yilgan, korona eshiklar ham o'rnatganlar, azizlar. Ko'rib turganingizdek, birinchi etajimiz pol qilingan, zalimiz laminat qilganlar. Shunda siz plita bilan bosilganligi sababi ustidan laminat yayilgan. Aynalari akfa plastik ramlaridan, pollar ham chiroyli qilib ikki qator lak qilganlar, aynadek bo'lib chiroyli bo'lib turibdi, ko'rib turganingizdek. Bu yerda podvali ham ega. Chap tarafimizda раковина lar qo'yilgan, kafellar qilingan, elektrika avtomatlar ham o'rnatilgan, har xona uchun отдельный. Elektrika simlarini ham yaxshisidan o'tirganlar, azizlar. Ham aytib o'tganimizdek, ko'rsatib o'tganimizdek, garaj ham bor. Shu ham e'tibor qilinglar, mashina qo'yish uchun удобство lar, ya'ni garaj ham bor, azizlar. Zal qismimiz shu zalimizni teyinda, shu ko'rsatib o'tganimizdek 3,26 размер da tushgan, полный обой qilingan, ramkalar qilib remont qilganlar, евро стиль da lyustralarni chiroylisidan osganlar, натяжной lar bo'lgan, galogenlar o'rnatilgan потолок. Televizor uchun rozetka joylari ham bor. Bir did bilan zo'tilgan, sifatlatib. Birinchi etajimiz silikat kalushdan, ikkinchi etaj esa xom aralash qurilgan, azizlar. Bu yerimizda лестница miz ikkinchi chiqadigan, hurmatli obunachilar, лестница ni tendasi санузел joylashtirilgan, har bir место dan unumli foydalanganlar, azizlar. Bu yerda спальни si, oshxonasi, oshxonasi ham katta tushgan. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Birinchi yerdan санузел ni ko'rsatamiz boshlaylik. Eshiklari plastik ramlaridan ajoyib etib sifatlatib qurganlar. Narx ham zo'r, azizlar. Bunday narxda hovli joyimiz yo'q. Yana тем более под ключ, bundan qimmat qo'yibdi ko'p yerlarda. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Санузел imiz oyoq tillari kafel, devorlar ham kafel, потолок lar plastik ham тёплый pol qilingan oyoq tillari. Раковина, vanna unitazlari bor, hamma удобство lar qilingan. Suv, свет, gaz счётчик lar ham qo'yganlar. Спальни miz eshiklari MDF eshiklardan, korona eshiklar ham bor. Hurmatli obunachilar, hamma ishga tushib turibdi. 3,20, 3,60 размер da спальни miz. Podvali bor, oyoq tillari pol, radiatorlar o'rnatilgan, devorlar моющий яркий обои lardan foydalanganlar. Lyustralar osilgan, натяжной lar ham qilingan. Молочный натяжной lar, aynalar plastik ramlaridan. Endi oshxonamizni ko'rsatib o'tsak, hurmatli obunachilar, oshxonamizdan eshiklari ya'ni MDF eshiklardan. Oshxonamiz ham bu yerda eshik qo'yganlar, azizlar, bu yana bir ovqat pishirganda dalani isi urmaslik uchun. Oshxonamiz 4 ta 5 размер da tushgan. Ko'rib turganingizdek katta, bemalol уголок qo'yib ovqatlanish sharoitlarini ham qilib qo'ysangizlar bo'ladi. Keyin oyoq tillari laminatlar yayilgan, podvali ham ega, фартук lar qilingan, моющий обои lardan foydalanganlar. Zamonaviy двухконтурный настенный отопление ham o'rnatib qo'yibdilar. Reduktorlari bor, stabilizatorlar qo'yilgan, gaz точка lar kelgan, теплый пол kollektorlari to'g'ri санузел ga yetgan. Aristonlar ham bor, потолок lar полный plastik qilingan oshxonamizning, galogen bor. Aynalar plastik ramlardan beri. Bog' tarafi, hurmatli tomoshabin, 10 kvadrat metr bog' qolgan. Круговой стежка qilganlar. Bu yerda xohlasangiz bir gul pul meyta shuda eksangizlar bo'ladi, название chiroyli qilib qo'ysangizlar bo'ladi. 140 kvadrat metrdan qurilish qilganlar. Hech bir yerda bunday qurilish etmaydilar, 100 kvadrat, 105 kvadrat metrdan qurilish etadilar. Qolgan yeri bog'da yotadi, azizlar. Ha, endi navbat, hurmatli obunachilar, ikkinchi qavat bilan tanishib o'tamiz. Лестница miz ham yog'ochdan, lekin jiqirdab turgan yeri yo'q. Chiroyli qilib lak qo'yibdilar, ko'rib turgan oynadan bo'lib turibdi. Plyuslar ham o'rnatilgan, обой lar моющий обой lardan. Ikkinchi darajada chiqqandan sizlarni shunday katta bir xol kutib qoladi, azizlar. Shu dalanimiz usti balkoni bor, balkoni bo'lgani sababli sal bir kichkina tushgan, bu yoqda bir xonasi ham bor. Shunchadan bir 9 metrlar bor, 8,5-9 metrlar, eni 4 metr размер da. Ikkinchi этаж imiz полный laminat yayilgan, lyustralar osilgan hamma yeri. Bu yerda ham lyustra, hamma yerida lyustra osganlar, azizlar. Tayyor xonadon, kelib to'g'ri do'shashtirib yashayverasizlar. Radiatorlar ham, hurmatli do'stlar, ko'paytirib qo'yganlar xonadonni qishni kuni yaxshi qizishi uchun. Bu yerda yana balkondan ega bolasini ham o'rnatganlar. Hamma shart sharoitlari bor. Kelib счётчик ham qo'yaman deb yurmaysizlar, hurmatli obunachilar. Shu vajlarni ham e'tibor qilinglar, счётчик laringiz ham нормальный pul chiqadi. Bu yerimiz zalni usti zal 3 20 6 размер da tushgan. Devorlar обои моющий обой lardan qilganlar, lyustralar osilgan, натяжной qilingan потолок larimizda, chetlari gipsokardon bilan qoplangan. Radiatorlar qo'yilgan. Suv, свет, gazdan muammosi yo'q. Bog'cha, maktablar ham bor yon atrofida. Transportlar ham o'sib turibdi, azizlar. Hamma joyga e'tibor qiling, ham mustahkam etib qurilgan. Kelib bemalol qurilishini tekshirib olishingiz ham mumkin. Hem bu yerda ham ikkinchi этаж dan санузел i bor, xonani ichida qilib qo'yibdilar, kichkina ixchamli qilib. Oyoq terlari kafel, devorlar ham kafel bo'lgan, потолок lar esa plastik, дымоход joylaridan ega, sizlarni. Hamma joy ajoyib vajlardan qo'yganlar. Bir ham laminatlar yayilgan, devorlar однотонный fonda, lyustralar ham osganlar, azizlar. Eshiklar ham MDF eshiklardan. Bu yerda yana ikkinchi этаж dagi uchinchi xonamiz. Bu yoqda ayvonchasi ham bor. Shu vaj bilan ajralib turadi, azizlar. Boshqa hovli joylardan hovli joyimiz yana qurilish ostida ham katta maydoni solingan. Berimiz eni 3, uzunasi bir 4 metrlardan bor. Devorlar однотонный fon, bu ham аккуратный qilib qo'yibdilar. Спальня fon qilgan sababli, hurmatli obunachilar, havo yaxshi aylanishi uchun. Обой da bilasizlar, havo uning aylanmaydi, azizlar. Ajoyib aytib turganlar joyimiz ham narxi 850 million so'm aytilib turibdi, ustida kelishadigan yeri bor. Yerimiz ham katta tushgan, eni bir 4 metrlar, uzunasi bir 470lar tushgan, azizlar. Yurib turgan chiroyli qilib qo'yibdilar. Yozda bir dam olib o'tirish uchun ham sharoitlarni yaratganlar, har bir narsasini o'ylab keyin qurilish boshlaganlar, azizlar. Bu ham fon qilganlar, потолок lar plastik. Narxini aytib o'tdik, 850 million so'm, 150 kvadrat metr под ключ xonadon. Bunday joylarni, azizlar, 950 million, 1 milliard aytib o'tibdi. Hozir ko'p odamlar buni arzon narxda qilib qo'yibdilar. Kimgadir to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, kelib ustida savdolashib olishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab quvvatlab tursangizlar, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun поддержка qilib, sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxda xonadonlarni taqdim qilarmiz, sifatli qurilgan joylarni. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.